Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar, sog' salomatmisizlar? Bugun 13 may, haftaning ikkinchi kuni. Xorazm viloyati Hazorasp bozorindamiz. Qisqacha narx navoda so'rab bilib ketamiz. Soat 12 bo'ldi, обед ki, kech bozor. Tarozlar necha bo'ldi, usta? 18 so'm. 18 so'm. Ajoyib. 18 dan. Chaqmoq upon berdi. Garantiya. Garantiya. Nerede endi bu? Surxondaryo. Surxondaryo. Pomidorlar necha etdi? 24'ten 20'den. 24'dan 20'dan. Banalar necha bo'ldi bugun? Bana 22, 21. Ha, Beraverim. Yog'dayına kadar. bo'ladi, yaxshi. Savdoningizni bersin. Gilos necha bo'ldi? Gilos 33 mi? Bo'ladi. Karam ne? 4 mi? Bo'ladi. Savdoningizni bersin. Nashbatolar ne oldu? 20'dan. 28. Gilos 28. Rujjala ne bo'ldi, usta? Rujjala. Rüzgara 5000 so'm. 5000 so'm. Falan tushibdi-ku. Peki daratırsam mı? Tamam, kadın olsun. Tamam, kadın olsun. Yerga qaratib paralamiz niyatini. Assalomu alaykum. Saroz nima bo'ldi? Taruz 18 verdi. 18 dan. Nerdiki endi bu? Qashqadaryoning. Qashqadaryo. Ha, tufali. Ena tarvuz. Murojaat etaverasizlar. Bo'ladi. Telefon nomeri qoldiramizmi ya? 99'lik 99lik 348 348 51 72. 51 72. Tamam. Bo'ladi. Qaysi kanal bu? Assalomu alaykum. Mandalina necha oldi? 25. Tashbotola Nashatala 22. gilos Kilos 30. 30. Limon necha oldi? 35 ming so'm. 35 ming so'm. Pomidorlar? Pomidorlar midasi chirisi 15. Ha? Muziri 22. Ha, Arka qizili 20. 20. Og'ursi? Arka 5 ming. 5 ming. Banan ne? 20. 20. Bo'ladi. Savdoningizni bersin. Chesnok qancha bo'ldi? Çesnok 30 ming so'm. 30 ming so'm. Toza chesnok. Bolgariskiy? Bolgariskiy 22 ming so'm bo'ldi. 22 ming so'm. Bo'ladi, yaxshi. Qancha bo'shning? Barcha bir 510 ming so'm, kilo 150 ming so'm. Ha. Bu 22 ming so'm baklava. bakladan 22 ming so'm. Bo'ladi, yaxshi, savdoningizni bersin. Ha, Hazorasp bozorida yuribmiz. Bir layklarni ayamay bosib yuborasizlar. Otish yedi. Eriklar oldi, assalomu alaykum. 15'dan. 15 dan. Gilosning? Kilos 28. Erik nerdiki? 42. Kirdiki. Chalib bering. 15 dan. 8 ming so'm. Yaxshi, savdoningizni bersin. Qulupnaydan aytib yuborasizmi? Qulupniki 35 25. 35 25. Ha, tushibdi baholar. Yumurtalar necha bo'ldi korobkasi? 30 ming 27 ming. 30 ming 27 ming. Yaxshi, rahmat. Piyoz nima bo'ldi, piyoz? 4,5. 4,5. Karishkalar, toza karishka? 6. 6 maydasi. Yaxshi, rahmat.